Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. iSpace Premium har doimgi do'konlarimiz ochiq. Bemalol kelaverasizlar. Bizni do'konimizda premium va eksklyuziv массажный kreslolar hammasi Xitoydan прямой import bo'ladi. Undan tashqari hamma narxlarimiz склад narxlarida va birinchi qo'l tovarlarimiz, mana, ko'rsalar ham bo'ladi. Eng arzondan eng premium modellarimizgacha. Undan tashqari eksklyuziv modellarimiz, hamma modellarimiz hozir Ramazon oyi bo'lganligini hisobiga hammasi скидка ga tushgan. Eksklyuziv modellarimizdan bittasi 077 modelimiz 24 xil rejim bilan ishlaydi. Undan tashqari 5 xil uchun rejimlari ham bor. Xohlagan modellaringizdan bor. Siz xohlagan va sizni ko'nglingizga, uyingiz interyeriga juda ham zo'r tushadigan hamma modellarimiz bor. Bemalol kelib do'konimizdan o'ziga yoqqan modelga o'tirib ko'rib, test qilib, xuddi bizda ham avtosalonda bo'lgani kabi bizda ham test drive tizimlari bor. Bemalol ko'rib, modellarimizdan o'tirib, bahramand bo'lib massajidan. Yoqqan modellarni keyin bemalol kelsalaring, chiroyli qilib narxlarini ham kelishtirib, chiroyli qilib qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Hammalaringni showroomimizda kutib qolamiz. iSpace Premium.